Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan qiziq video tayyorlashga harakat qilamiz. Aslini olganda bu haqida oldingi bir oyga videomda aytib o'tgandim, lekin o'shandan keyin umuman vaqt bo'lmadi. 2-3 oy o'tib ketdi oradan adashmasam. Xullas vaqt yetmagani uchun orada ishlar ko'payib ketgani uchun, undan tashqari dasturlash sohasida boshqa korxonalarga o'tganim uchun, korxonalarning soni ko'paygani uchun va hokazo proyektlar ko'payib ketdi, shu bilan vaqtim bo'lmadi. Bugun sizlar bilan qiziq chiroyli loyiha qilishga harakat qilamiz. Ya'ni loyiha ham demaylik, oddiy bir chiroyli video qilishga harakat qilamiz. Demak, bilasizlar, mavzuni, YouTube'dagi videoni mavzusidan ham tushungan bo'lsangiz kerak. Metaverse haqida bo'ladi mavzuyimiz. Metaverse nima yoki umuman olganda metaversega qanaqa qilib kiriladi, shu haqida tushuntirishga harakat qilaman. Birinchi navbatda shu narsani aytib o'tishim kerak. Facebook bilasizlar 3D olamga, umuman olganda boshqa olamga butun loyihalarini, butun borlig'ini o'shanga atagani uchun Facebookning nomini, korxonaning nomini Meta'ga o'zgartirdi. Undan keyin Metaverse birdaniga mashhur bo'lib ketdi. Ya'ni ularning ham asosiy sababi shu edi. Metaverse insonlarga ko'rsatish edi, Metaverse insonlarga yetkazish edi va hokazo. Endi tushuntirmoqchi bo'lgan narsam shu: Metaverse nima? Metaverse nima uchun bu darajada mashhur bo'lib ketyapti? Okay, birinchi navbatda Metaverse ma'nosidan aytib turgandek, meta olam, ya'ni meta nima desam, buni tarjimasini qanaqa qilib aytsak bo'ladi? Metaverse. Menimcha tarjima qilish shart emas, meta olam, ya'ni bo'lganidan, ya'ni nima desam, mana bu yerda yozilgan ekan, bu ijtimoiy aloqaga yo'naltirilgan 3D virtual olamlar tarmog'idir deb yozilgan, lekin ma'nosini aytmagan. Xullas, o'zimizni olamdan boshqa bitta olamga o'tkazish sifatida meta deb nomlashgan va metaverse bo'lgan. Aytib ko'rmaysizlar, anaqa aniq nima deyilishi esimdan chiqib ketdi. Xullas, metaverse haqida sizlarni ham tushunchangizlar bo'lishi kerak. Metaverse, shu rasmlardan ham ko'rib turganingizdek, ichida social nimalar, social hayot yuradigan, undan tashqari yer sotsa bo'ladigan, yer sotib olsa bo'ladigan, biznes meetinglar qilsa bo'ladigan, education meetinglar qilsa bo'ladigan bir olam deb tushunishingiz mumkin. Endi metaverse ga keladigan bo'lsak, metaverse ni o'ziga, metaverse nomida virtual olam yo'q hozircha, ya'ni Facebook tomonidan chiqarilmasa hozirgacha metaverse haqida metaverse nomiga ega birorta meta olam yo'q. Uni boshqa alternativlari bor. Juda ko'p meta olamlar chiqib ketyapti kundan kunga. Hozir men 3-ta 4-tasini bilaman. Bitta yangi, birinchi marta hali kirishim endi birinchi marta bo'lganini sizlar bilan test qilib ko'ramiz, xudo xolasa. Hozirgacha kirib ko'rmadim. Okay. Hozircha sizlarga aytmoqchi bo'lganim shu: metaversda anaqa joy sotib olish mumkin. Misol uchun 2-3 ta metavers bor, butun dunyoning kartasi chizilgan va kartada davlatdan xohlagan birorta davlatga ko'chishinglar va o'sha davlatdan yer sotib olishinglar mumkin. Misol tariqasida O'zbekistondan istagan joyingizdan yer sotib olishinglar mumkin, ma'lum bir miqdor qiymat evaziga. Metaversi hozir asosiy pul birligi mana, MANA deb yoziladi, ya'ni mana, bir mana adashmasam 1 dollarga teng keladi va yoki 1 dollardan kamroq bo'lishi mumkin. Ko'ramiz qani. Mana dollar deylikchi. Decentraland to Decentraland degan bitta metaverse ga kiramiz biz. Uni pul birligi mana ekan va mana bir mana 2 dollar va 52 sent ekan hozir. Oxirgi anaqa nimalarga statistikaga qaraydigan bo'lsak, oxirgi statistikalarda ozgina tushgan ekan, 0.5% tushgan ekan. Va hokazo, xullas ma'noda sotib olasizlar. Misol tariqasida oddiy, bilmayman, bizani anaqa tilimizda nima deyiladi, bir sotix deyiladi adashmasam, yoki bir kvadrat metr deyiladi va hokazo. Xuddi shunaqa qilib metaversda ham sizlar yer sotib olishinglar, o'sha yerni boshqasiga sotishinglar mumkin va hokazo va hokazo. Sizlar bilan bugun shunchaki kirmaymiz. Bizada bilasizlar, anaqa bor Oculus quroli bor, 3D olamga, virtual olam sayohat qilishga harakat qilamiz sizlarga. Yetkazishga, video bilan ko'rsatishga harakat qilaman. Okay, bu arada agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar obuna bo'lishni unutmanglar, like bosmagan bo'lsangizlar like bosishni unutmanglar. Okay, bugun sizlar bilan kiradigan virtual olamimiz Decentraland deb ataladi. Decentraland Decentraland deb ataladi va bu Decentralandda sizlar bilan mehmon sifatida kirishga harakat qilamiz. Bu Decentralandga men hozirgacha kirmadim. Sizlar bilan birgalikda kirishga harakat qilamiz va Oculus haqida ozgina tushuncha berib ketaman. Endi ozgina o'zimning fikrlarimni bo'lishishga harakat qilaman.
Metaverse'dan hazır kanakadır yer satıp alış, ya ki NFT satıp alış, akılge doğru geldi mi? Ya ki kanakadır faydası var mı? Sual verişiyle mümkün. Bu mani, umumagen de mani şahsi fikrim. Hiç kanakasıge ispatlengen, ya ki kanakadır fakt keltirmeyip. Mani hamma harkıl öyleydi. Lekin mani öyleşmem şunaka. Hazır Metaverse'den juda ko'p inson katta mablag'lar evaziga NFT yoki bo'lmasa Metaverse'den joy sotib olishyapti, yer sotib olishyapti. Mani shaxsiy fikrim shunaqa, bu Metaverse'ni bitta tashkilot qila olgan bo'lsa, boshqa tashkilotlar ham qila oladi. O'shaning uchun sizlar hozir olayotgan yeringizlar 1 gektar yeringizlar misol uchun 10 ming dollarga yer sotib olsangiz virtual yer u 1 yildan keyin yoki 2 yildan keyin umuman texnologiya boshqa joyga o'zgarib, narx tushib ketishi mumkin. O'shaning uchun to'liq tavakkal. Lekin sizlar olgan yeringizlar 10 ming dollarga olgan yeringizlar balki keyinchalik 100 ming dollar bo'lib ketishi mumkin. U umuman bo'lganda texnologiyani yo'nalishiga bog'liq. Ya'ni misol uchun hozir Decentraland bor yoki boshqa olamlar bor, chatlar bor va hokazo. Bulardan sizlar qanaqadir mahsulot sotib olishingiz, NFT, ya'ni takrorlanmaydigan token sotib olishingiz va hokazo mumkin. Lekin ertaga boshqa metaverse, boshqa meta olamlar chiqib ketib, sizlarni nimalar, nima deydi, biriktirgan pulingiz kamayib ketishi mumkin. Odatda hozir texnologiya oxirgi 10 yil ichida VR va AR ga anaqa bo'ladi, nima deydi, fokusini qaratadi. Men ko'pincha VR dan ko'ra AR ga ko'proq anaqa sarmoya kiritgan bo'lardim agar sarmoya kiritmoqchi bo'lsam. Shuning uchun menimcha, mening fikrim bo'yicha VR ga qanaqadir sarmoya kiritish to'liq tavakkalchilikdan iborat bo'ladi. Shuning uchun men sizlarga ko'p nima deydi, VR'dan qanaqadir joy sotib olish yoki qanaqadir NFT sotib olish maslahat bermayman. Albatta, bu mening shaxsiy fikrim, shunchaki so'raganingiz uchun aytdim. Okay, endi keldik minus tomonlariga. Misol tariqasida metaverse'da umuman olganda bizning hayotimiz, ish olamimiz yoki bilmayman, education olamimiz va hokazo hammasi metaverse'ga o'tganida, uchida olamga o'tganida nimalardan yutamiz va nimalardan yutqizamiz? Shu haqida gapirib berishga harakat qilaman. Ya'ni metaverse'ga o'tganimizdan keyin birinchi navbatda inson vaqtidan yutadi. Chunki siz uydan turib qanaqadir ko'zoynaklar, bu kelajakda ko'zoynak bo'lmaydi, bu kelajakda sizni anaqangizga, miyangizga balki qanaqadir implant o'rnatib yoki qanaqadir qurilmalar bilan linzalar orqali qanaqadir virtual olamga sayohat qilishingiz mumkin bo'ladi. O'shaning uchun bu ko'zoynaklar sizlarga kattadek ko'rinmasin, balki kelajagi bor. Uydan turib yoki o'rningizdan ham turmagan holatda, yotoqdan chiqmagan holatda ishga borib kelishingiz yoki darsga kirib chiqishingiz yoki universitetga qatnab chiqishingiz mumkin. Ya'ni siz virtual olamda borib kelasiz. Bu kelajak shunga qarab boryapti aniq. Yana qanaqa plyuslari bor desangiz, misol tariqasida bilmayman, misol uchun hamma narsa virtual bo'lgandan keyin nima desam, agar inson shu darajada texnologiyaga yetqizsa va o'sha virtual olamda haqiqatdan o'zini his qilsa, uni ichidagi mahsulotlar, uni ichidagi mashinalar bo'lsin, dam olish maskanlari bo'lsin, uylar bo'lsin va hokazo, narx nisbatan arzonlashib ketadi va istagan inson istaganini qila oladi. Ya'ni oddiy hayotimizda men bu yoqdan turib xohlagan vaqtim sohilga borib dam olib kela olmayman. Lekin virtual olamdan turib xohlagan vaqtim chiqib, vaqt yutqizmasdan virtual olamda sayohat qilib kelishim mumkin bo'ladi. Lekin texnologiya sizlar o'ylagan darajada hali u darajada chiqqani yo'q. Ya'ni insonni virtual olamga ko'zoynakni taqqandan keyin virtual olamga kirib ketadigan darajada texnologiya rivojlangani yo'q, lekin sekin-sekin albatta nima deydi, pog'onalardan ko'tarilib boryapti. Okay, endi minuslarga keladigan bo'lsak, minuslar juda ko'p. Inson organizmiga zarari juda katta deb o'ylayman, chunki texnologiyaning ichida lupa bor. Lupani, lupa ekranni kattalashtirib ko'rsatadi. Undan tashqari 1 soat, 2 soat muammo bo'lmasligi mumkin, lekin hozirgi yoshlar buni ichiga 3 soat, 4 soatlab yoki bir kunlab qolib ketishi mumkin. Men misol uchun ba'zida haftada bir marta yoki 2 marta kirib anaqa o'ynashga harakat qilaman. Counter Strike o'ynashga harakat qilaman. Doim o'sha men eshitgan ovozlar o'sha 24 soat o'yinda bo'ladi. Ular ham shu virtual realitydan foydalanib o'yin o'ynashadi, lekin 24 soat o'shaning ichida bo'lishadi. Bu ham sizni tashqi olamdan uzib qo'yadi, ham virtual reality nima deydi, tashqi olamda bo'layotgan hodisalardan sizni uzib qo'ymasdan, faqatgina uzib qo'ymasdan sog'lig'ingizga ham jiddiy ta'sir qilishi mumkin. O'shaning uchun menimcha buni faqat plus tomonlar emas, minus tomonlari ham anchagina deb hisoblayman. Okay, endi istasanglar men sizlarga nima bilan PC bilan notebookim bilan metaverse'ga kirib ko'rsatib beraman. Undan keyin virtual realityda xudo xolisi sizlar bilan nima qilamiz? Sayohat qilamiz. Decentraland ko'rganingizda Decentraland.org saytiga kirsanglar
ko'rib turganingizdek, meta olam bor, bu meta olamdan kirib istagan narsalarni sotib olishingiz va hokazo qilishingiz mumkin. Men bitta maqoladan o'qidim, lekin hozircha kirmadim bunga. Sizlar bilan hozir birinchi marta kirishimiz bo'ladi. Agar biror joyda chalg'isak, birgalikda to'g'rilashga harakat qilamiz. Get started bosdim. Okay. Bu yerda boya ko'rdim men rasmdan ikkita tanlanish bo'lar ekan. Birinchisi wallet, anaqani NFT wallet ila bo'lishi mumkin yoki mana wallet ila bo'lishi mumkin. Shu anaqadan hamyon degan wallet, shu hamyondan foydalanib ishlatish anaqa kirgandan qanaqadir mahsulot sotib olib, yer sotib olib, joy sotib olib boshlashingiz mumkin. Ikkinchisi shunchaki mehmon ko'rinishda nima qilishingiz mumkin? Anaqa sign in qilib ishlatib ko'rishingiz mumkin. Shunchaki kerakli kompyuterdan faqatgina mehmon bo'lib kirishga harakat qilamiz sizlar bilan Decentralandga. Okay. Ochilyapti. Internetimizning tezligiga qarab, ozgina cho'zilishi mumkin. Kutib turamiz. Ya'ni, metaversda eng asosiy hozir biznesmenlarni yoki oddiy insonlarni bo'lsin, qiziqtirayotgan eng asosiy narsa qanaqadir virtual reality emasda, uning ichida bo'ladigan bizneslar, uning ichida bo'ladigan savdo-sotiqlar, uning ichida bo'ladigan oldi-sotdilar. Hozir asosan nima deydi biznesmenlarni anaqasini olyapti. Ko'rib turganingizdek, bu yerda bitta o'zimizga 3D avatar yasaymiz. Misol uchun men kelib, rangini sal qora etdim. Undan keyin shim tanlashimiz mumkin ekan. Men kelib shu shimni tanladim. Tepasiga qora kapshonka tanlaymiz. Undan keyin boshiga soch kerak ekan. O'zimga o'xshatishga harakat qilaman. Men ko'targa ketarkan hazil. Okay, boshqa soch turmagi yo'qmi bu yerda? Shuni qo'yib qo'yamiz misol uchun. Nice. Oh, yo'q, mana qo'yamiz. Okay. Oyoq kiyim tanlayapti. Oyoq kiyimiga shuni berib qo'yaman. Accessories. Hozir ko'ryapsizlarmi? Men o'zimni kiyintirishga harakat qilyapman, faqat virtual olamda. Xuddi shu narsa kelajakda 1 yil yoki 2 yildan keyin virtual olamda mana ko'zoynaklarni hozir bepul olyapman-ku men, mana bunaqa ko'zoynaklar misol uchun. Shunaqa chiroyli faqat sizda bo'ladigan NFT tokenlar orqali generate qilinadigan faqat sizda bo'ladigan ko'zoynaklarni sizlar o'zingiz sotib olishingiz mumkin va sotuvga chiqarishingiz mumkin. Ya'ni biz real hayotda qanaqa qilib ko'zoynak yasab sotuvga chiqarsak, xuddi shunaqa qilib virtual olamdan sotib olishimiz mumkin. Okay, buni o'zimizga anaqasi yo'q ekan, marketplace'ga kirib sotib olishimiz kerak ekan, nimadir. Menimcha boshqa hech narsa yo'q. Okay, dan tugmasiga bosdim. Ismini kirit deyapti. Ismimni shunchaki The Master deb yozaman men hozircha. Bu orada sayt qanaqadir qotib ishlayapti. Stay in touch, subscribe to our newsletter. Anaqa emailini kirit deyapti, lekin ko'rganingizdek optional bo'lgani uchun men kiritib o'tirmayman. Avatar turursin, next bosdim. Undan keyin anaqalarni o'qib chiqdinglar va hokazo o'tdik. Okay, welcome to Genesis Place. The Master deb chiqarib berdi. The Master kimdir olgan ekan. O'shaning uchun boshqa bitta anaqa berdi, nickname berdi menga. Okay dedim. Va ko'rganingizda ya'ni click the world to lock the cursor and control your. Okay. Mana ko'rganingizda o'yinimiz browserda ochildi va hozir biz to'lig'icha meta olamda biz. Bu meta olam hozir browserda sizlarguncha ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Chiroyli. Mana hozir ko'zoynakda sinab ko'raman, xuddi shu narsa. Okay, bu yerda nimadir yozuvlar chiqyapti. O'qib chiqish kerak bular hammasini. Okay, anaqa o'zgartirishimiz mumkin ekan, mana bunaqa qilib. Yoki 3 ta nafas bor ekan, 3 ni bosib turib ham nimadir qilishimiz mumkin ekan. U yoqqa bu yoqqa o'ynashimiz, ko'rganingizdek marketplace'lar bor, va hokazo va hokazo. Shunga o'xshagan olamlarni biz aslida olganda metaverse deb nomlaymiz. Ketdik, ana qayerga kelib qoldik. Hozir mana bu yerda ko'rib turganingizlar hammasi haqiqiy hayotda chindan ham shu yerda o'tirgan insonlar. O'shaning uchun ham nomi bilan metaverse, meta olam. Misol uchun mana bu dog vrachga anaqa shu olamda turibdi hozir. Ya'ni xuddi bizga o'xshab meta olamda sayr qilib yuribdi va hokazo. Mana men bitta kimdirlar bor ekan. 8 oyoq bor ekan, bizga nimadir o'rgatar ekan adashmasam. 8 oyoq emas ekan, bu inson ekan. Okay. Birinchi marta bu adashmasam shunchaki anaqa bot bo'lsa kerak. Katta ehtimol bilan buni bot deb o'ylayapman. Okay. Birinchi marta kirishim, birinchi marta sinab ko'ryapman hozir. Lift bor ekan. Lift bilan yana tepaga qaytib chiqdik ko'rganingizdek. Va hokazo ko'rganingizdek, ya'ni meta olam oddiy o'yindan farqi yo'q deyishingiz mumkin. Chindan ham aslida olganda oddiy o'yindan farqi yo'q. Oddiy o'yindan bitta farqi ichida real humanlarni, ya'ni
haqiqiy insonlarni turishi buni meta olam qiladi, metavers qiladi. Ko'rganingizda bu yerda plazalar bor ekan va hokazo hokazo. Endi sizlar bilan istasanglar buni nimada sinab ko'ramiz? Virtual realityda sinab ko'ramiz. Faqat undan oldin mana o'zgina nima qilib olishim kerak? Sozlab olishim kerak. Sozlab olgunimcha videoni to'xtatib turaman va undan keyin yana davom etamiz sizlar bilan. Okay, birinchi qilishimiz kerak bo'lgani, ya'ni bu qismlarni o'tkazib yormoqchi edim, lekin fikrimdan qaytdim. Birinchi qilishimiz kerak bo'lgan qism Oculus'ni o'rnatib olishimiz kerak. Oculus hozir faqat iPad, iOS va Androidda bor yoki Windows operatsion tizimida bor, MacBook'da yo'q. Lekin App Store'da iPad'ga tushadiganini men MacBook'ga qo'yib ko'rdim. Hozir birinchi marta, lekin ishlatmadim. Uyda Windows PC bo'lgani uchun, undan tashqari planshetga borligi uchun va iPhone'da borligi uchun men o'rnatmagan edim. Endi bitta o'rnatib ko'rdim. İşleydim, işlemeydim. Birgelikte kurşuna hareket kılamız. Birinci nöbette kılışımız gereği bu yani Oculus'ını App Store'dan yükleş. Keliyle App Store'dan mesela Oculus'ını kurşulamayın. Şunu çekip gelip Oculus değilse. Eğer Windows'da, Windows bosiyle mazur kurşulamayın. Havaturam ile. Bu arada Oculus çıkmadı. Anaka search bar'dan çıkmasayken Oculus'da bu kadar şeyle çıkardı. Lekin. Oculus download tabi yazısıyla. Daha doğru yazdım. Etibarkım ile uzun doğru verdim. Ko'rgan ilada download chiqadi. Google Play'da Android uchun, App Store'da Apple uchun bor. Men shu App Store'dagini hozir ochib ko'rsatib beraman yana bir marta. Mana shu App Store'dagini o'rnatganman. Mana ko'rganingizda open turibdi. Buni o'rnatganim uchun mana bu hozir chiqib turibdi va men ishlatyapman. Bu arada sizlardan Facebook account orqali ro'yxatdan o'tishingizni talab qiladi, chunki bu Oculus firmasi Facebook'ga tegishli va sizlardan Facebook account talab qiladi. Men Facebook account orqali login qilib oldim sizlarga vaqtni cho'zib o'tirmaslik uchun to'g'ridan-to'g'ri o'tib qo'ydim. Okay, undan keyin keldik. Agar PC da bo'lsangiz, mana buni download qilasizlar. 2 MB'lik narsa download qilib installga bossangiz, avtomatik internetdan qolgan datalarni kechlarni olib kelib o'rnatib beradi. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi sizlarda ham, xudo xolisa. Okay, buni qo'shdik. Faqat undan tashqari bu yerdan bilasizlar nima qilsak bo'ladi. Oculus'ni bir zo'r qulayligi bor. Online browser orqali ham kuzatishimiz mumkin bo'ladi. İstasanglar uni ham bir ko'raylik. Online view Oculus deylik. Browser orqali mana Oculus casting degan qulaylik bor. Buni ham login qilib qo'yay. Har ehtimolga qarshi hozir bu ishlamasa, men uni ishlatishga harakat qilaman. Okay, mana e-mailimni so'rayapti bu. Undan tashqari password so'rayapti. Ikkalasini ham kiritdim. Login qilib qo'yay. Hozir agar qiynalsam, to'g'ridan-to'g'ri nima qilib olaman? Mana bu yerdan cast qilishga harakat qilaman. Buni hozir cast qilishimiz shart emas, share qilishimiz kerak. Uni ochib, sharingga bosib cast qilishimiz kerak. Okay, mana hozir esimdan chiqib qolgan anchagina. Endi Oculus yoqamiz. Oculus yonida tugmasi bor, yoqadigan. Ko'rganingizda chiroqchasi ham yondi. Undan keyin bu tepasini to'g'rilab olasizlar. O'zingizlarning boshingizga qarab to'g'rilab olasizlar. Men bir 10 martadan ko'p taqib ko'rganim uchun sizlarga ozgina tavsiya bera olaman. Iloji boricha qismaslikka harakat qilinglar. Mana bu yerdan qisadigani bor. Boshida bildirmaydi. Agar bir yarim soatdan ko'p o'tirsangiz, boshingiz og'rishni boshlaydi. Ko'zingizni mana bu yog'ini qisib qolgan uchun qanaqadir o'zingizni yomon his qilishni boshlaysizlar. O'shaning uchun maslahat bermayman ko'p qisishni. Okay, bu yerdan keldim. Qani yoqib ko'raylikchi. Okay, bu arada ko'rganingizdek kontrollerlari ham bor. Kontrollerlari okay, men hozir keldim. Kontrollerlari ko'rganingizdek, PlayStation kontrollerga juda o'xshab ketadi, faqat bir qo'lga moslashtirilgan. X va 4 burchak A va B tugmalari bor ko'rganingizdek, kontroller bor. Buni nima deyishardi? Adashmasam moving controller bo'lsa kerak. Mana bunday kontrollerlari bor, u yoqqa bu yoqqa o'ynash uchun va hokazo. Okay, menga hozir Guardian kirit deyapti. Anaqa misol uchun Oculus'da chiqib ketganingizda yoki bundoq qayrilganingizda yoki yurib devor oldiga yaqinlashganingizda sizlarni bu yoqda Oculus'ning 4 ta kamerasi bor. Bu qismda adashmasam 6 ta yoki 4 ta kamerasi bor. Shu orqali sizlarni 3D olamga o'tkazadi va qayerda chiqib ketsangizlar, o'sha yerda kamerani ochib yuboradi, sizlarni uyg'otishga harakat qiladi. Okay, hozircha Guardian kirit deyapman. Mendan polni belgila deyapti. Okay, polni belgiladim. Confirm. Endi chizib chiqdiyapti, mana qilib xonani qancha bo'lsa chizib chiqdiyapti. Faqat men chizmayman. Buni stol ustida o'tirib foydalanish qulayligi ham bor. Bu yoqqa o'tib tur. Stol ustida o'tirib foydalanish qulayligi ham bor. Men o'sha foydalanish qulayligidan ishlataman. Confirm tugmasiga bosdim va hozir meta olamdaman. Okay, sal bo'shabdi. Aybki bermaysizlar.
Bu arada masalan ko'rmayapman hozir kamera qayerdaligini, shu tomonda bo'lish kerak. Menga Oculus'ning eng yoqqan qulayligi kamerasi orqali hand controller ham bor. Ya'ni men kamera orqali ham kontrol qila olaman. Ham touchpad bor. Touchpad deyman, uzr. Yon. Okay, yondi. Menga ko'rinyapti hozir. Ham hand controllering bor. Hand bilan ham boshqarish mumkin. Ya'ni hozir men qo'limni qanaqa harakatlantirayotganim menga virtual olamda ko'rinyapti. Okay, menga oson bo'lishi uchun sizlarga kamerani ham bog'lab berishim uchun chiroyli qilib birinchi navbatda buni sozlab olaylik. Okay, bu Wi-Fi ga bog'langan. Undan keyin mana bu yerdan nastroykasini qilamiz. Okay. Va nihoyat bog'landik ko'rganingizdek. Hozir shu qarshilarda ko'rib turgan olamdaman. Ko'rib turganingizdek, agar sizlarga ham qotmayotgan bo'lsa, men bu borada har ehtimolga qarshi nimani yoqib qo'yaman. Screen record qilmas ekan bu borada. Okay, men har ehtimolga qarshi orada bir tekshirib turaman. Kompyuterimda ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Ko'rganingizdek, hozir qo'limiz bor. Kontrollerimiz bor. Bu arada qo'limizni ham aniqlash kerak. Ko'rib turganingizdek, qo'limizni ham aniqladi. Ya'ni bunda bitta kamera bor. Kamera tashqi olamda chiqib ketayotganingizda sizlarni ogohlantiradi. Misol uchun qaranglar, men qo'limni chiqarishga harakat qilaman. Ayb ko'rmaysizlar. Mana kontroller bilan chiqaraylik. Menimcha ko'rinyapti sizlarga ham. Va chiqib ketmayapti. Okay. Misol uchun chiqib ketdim. Sizlarga ham ko'rinyaptimi? Bilmayman. Yo'q, sizlarga ko'rinmas ekan bu. Lekin menda ko'rinyapti. Mundoq chiqib ketganimdan keyin meni ogohlantiryapti. Ya'ni chiqib ketyapsan bu yerdan deb ogohlantirish beryapti. Bu lekin kamerada ko'rinmas ekan katta ehtimol bilan. Hech qisi yo'q, mayli, biz davom etamiz. Keraklar biz brauzerga kiramiz. Brauzerimiz bor. Okay, shunga o'taylik. Search kerak emas. Ko'rib turganingizdek, kontrollerlar bilan bemalol boshqarishimiz mumkin. Bu arada boya aytgan chatim mana VR chat. Odamlar qaranglar, metaverse qilgan, creation, NFT collaboration va hokazo biznes uchun meta villa qilishgan. Qaranglar, villa ko'rib turganingizdek, mana bu qismda mana meta villa va hokazo. Keling, biz davom etaylik. Nimani ochaylik? Browserni ochaylik. Mana browserimiz. Anchadan beri update qilganim yo'q, turursin hozircha bizga uncha ehtiyojimiz yo'q. Men Interstellar ko'rgandim kino. Okay, davom etamiz. Nima deyotgandik? The Centerland. Mana. Okay, veb-saytiga kirdim. Boyagidek mehmon bo'lib kiramiz. Faqat bu safar ko'zoynakda qanaqa nima berar ekan, qanaqa natija berar ekan, shuni ko'ramiz. Okay, get start tugmasiga bosdim. Start qilindi menimcha. Bu arada browserni ham katta qilsak bo'ladi yoki joyini o'zgartirsak bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Browserni sal kattaroq qildim. Mana shunaqa qilsak bo'ladi. Bu arada mana bunisini ham tortib katta qilsak bo'ladi. Ya'ni bemalol o'tirib olishingiz uchun browserni istagandek katta qilishimiz mumkin. Play the guest tugmasiga bosdim. Mehmon bo'lib o'ynamoqchiman. Boyagidek avatarimiz tanlaymiz. Faqat hozir ko'rib turganingizdek virtual olamdaman. Ya'ni yana ozgina texnologiyani ustida ishlashsa, mani fikrim bo'yicha hozir Oculus'da sal kamchiliklar bor. Misol uchun meta olam qanaqadir nima deydi, multfilmdek qanaqadir. Lekin kelajakda ishonaman, oxirgi 10 yillikda katta ehtimol bilan texnologiya 100% o'zgaradi. Hozir shu yerda ko'rib turganinglar divanlar bo'lsin, tamola degan joylar yoki uchib yurgan sharlar va hokazo real hayotga yaqin, lekin unaqa ishonarli emas. O'shaning uchun hozircha mani fikrim Oculus ustida ko'p ishlash kerak hali uchida olam uchun. Lekin unaqa ko'p vaqt ketmaydi menimcha, katta ehtimol bilan.
nima uchun? Bu yerda savollarni o'qib turamiz. Qaranglar, what's mana deb yozib qo'yibdi. Bu mana is decentralized fungible ERC20 cryptocurrency token deb. The cryptocurrency token ekan, ya'ni puli. Bizda so'm bo'lsa, Amerikada dollar bo'lsa, bularda mana. Money is burned or spent in exchange for land percents, parcels for a current summary of critical states like total and circulating supply. Please visit our mana token information transparency dashboard. Dashboard ko'rsa ham bo'ladi debdi. Puligini aytgan land nima degan, marketplace nima degan, marketplace ham bor decentralandni ichiga kirib boyaga aytganimdek ko'zoynak sotib olishinglar mumkin, mayda chudra sotib olishinglar mumkin va hokazo. Undan keyin what do I need to play, nima o'ynashim kerak debdi. Mac'dan, Firefox'dan ishlatishing mumkin, mobile device'dan ishlatishing mumkinmi? Okay. 2-3 ta kompyuterdan ishlatsam bo'ladimi debdi. Okay. Qani bu o'zi birinchi marta kirishim, ya'ni buni bunaqa ko'zoynakdan foydalanib ishlatsa bo'ladimi, bo'lmaydimi bilmayman men ham. Boshqa yerdan shuni refresh qilaylik, internetimiz yaxshi ishlamayapti. Adashmasam. Ko'rib turganingizdek, internet kontrollerlari ham bor. Nima bo'ldi? Uzr, berilib ketdi. Mana internet kontrollerlari bor. Ko'rib turganingizdek, xuddi o'zimizni qurilmalarimizni, Mac'imizni, Windows'imizga o'xshagan qurilma. Okay. Bastım. Ha, nimadir xato dedi. Browserimizni tanimadi. Bu katta ihtimol bilan nimaga Oculus'ga moslashtirilmagan ekan. Hali faqatgina nimaniki bor ekan. Kompyuterlarni browserniki bor ekan. Qaranglar, your browser is not among the recommended choices on optional experiences decentralized. Suggest your base Chromium or Firefox. Firefox yoki Chrome ishlatyapti. Menda yo'q ular. Mana adashmasam App Store'imda ham bunaqa Chrome browser yo'q. Bitta ochilsin, borada nimagadir g'alati ishlayapti. Qanaqadir o'ynab qolyapti. Adashmasam kest qilayotganim uchun bo'lishi mumkin. Okay, bir qidirib ko'raylik. Qani Chrome'da Chrome browser bor ekanmi? Klaviatura ochildi ko'rganingizdek. Chrome açtım. Firefox Reality bor ekan, browser bor ekan. Menimcha Firefox Reality ham bo'ladi biz uchun. O'rnatib ko'raylikcha ko'p vaqt ketar ekan. Firefox Reality brings content from the web that you know and love to virtual reality headset. Our browser provides an open blah blah blah. Oh, 76 MB ekan. Bizning internet qanaqa ishlayotgan bo'lishi mumkin? Tezmi, sekinmi? Oho, o'tirishda buni ertaga ham download qila olamiz. Hozir boshqa narsasiga kirib ko'rsata olmayman, chunki download bo'layotganda ayniqsa App Store ishlatilayotgan vaqtda indamay turish kerak ekan, chunki Oculus hali u darajada update qilmagan. Internetimiz tezlashib ketdi. Okay, ungacha qo'limiz bilan boshqarib turaylik. Qani, menyuni ochaylik. Bu hand control yaxshilamayapti. Menimcha kes qilayotganim uchun bo'lishi kerak. Ya'ni sizlarda unaqa narsa bo'lmaydi, xavotir olmanglar. Hammasi joyida ishlaydi, faqat mana hozir kes qilayotganim uchun browserga juda sekin ishlayapti. Ko'tarildi tepaga. Nega ko'tarilmayapti bu? Nega ko'tarilmayapti? Okay, kontrollerni olaylik. Oo, bu arada internet sekin ishlaganiga nima bo'lib tiladi? Qotib qopti. IP'ni ishlab ko'rmayapman. App Store'imizni ochib qo'ylik boshqa yerdan. Okay, o'rnatilyapti. Buni kutib turamiz endi ozgina. Oho, sizlarda anaqa nima deydi? Sizlarda ko'ringan video juda xira. Aslini olganda bu darajada xira emas video. Kutib turamiz, mayli, hozir o'rnatib olsin. O'rnatgandan keyin davom etamiz. O'chib qolmas ekanmi buni chiqarsam? Ha, o'chib qoldi. Oculus o'zini anaqasi bor ekan, sxemasi bor ekan. Ko'z olinsa, agar ko'zdan olinsa, qanaqadir kontrollerlar bilan tekshiruv amalga oshirilar ekan, ko'zdan olingan zahoti Oculus zaryadi ko'p ketishi uchun, power supply uchun va hokazo nimani tejar ekan, batareyasini tejar ekan. O'shaning uchun o'chib qoldi hozir olganimga. Okay, Firefox o'rnatildi ko'rib turganingizdek. Qani sinab ko'ramiz, agar bo'lmasa men sizlarga boshqa
nimani ko'rsatishga harakat qilaman. Metaverse ga o'xshagan, lekin metaverse emas, endi metaverse nimasi, nima deydi, metaverse alternativlarini ko'rsatish mumkin bo'ladi hozir. Bu arada e'tibor qildim, sizlarda video sifati juda yomon ekan. Endi kelasi videolarda kabel orqali o'rnatib screencast qilishga harakat qilaman. Yoki buni o'zini ham screencasti bor, shu screencastdan foydalanib keyin videoni ulashga harakat qilaman. Videoni montaj qilish juda ham og'ir ish. Men uchun og'ir ish, o'shaning uchun ko'p unga e'tibor ham qilganim yo'q. Ko'rib turganingizdek hand controller ham bor, tepa pastga tushirsak bo'ladi buni ushlab turib. Box var ekan. Bu tomonda nima bor? O'rnatilishi juda sekin bo'lyapti nimagadir. Okay, keldi. Endi open qilsak bo'ladi menimcha. Okay, start browsing. Browserimiz ochildi ko'rganingizdek. Yangi bitta sahifa ochdim dedim. Sahifamizni mana men bu yoqdan kiritar ekanmiz. The Sand, uzr, The Centraland. Okay. Açıldı. The Centraland'ga kirdim. Sizlarga ko'rinyapti menimcha. Firefox'ning realitiesi ham yomon emas yani. Mars'ga o'xshar ekan. Kolonnani ko'ryapsizlar menimcha. Shu qo'lim bilan ko'rsatib turgan joylar. Kolonna qilib olishibdi. Adashmasam atmosfera qilishgan. Ya'ni okay, get started. Bastikmi bunga? Bosildimi? Bastik menimcha. Ha, mana bu yoqda ekan anaqa circle avatar bu yoqda ekan. Qani bu yoqda yangiliklar. Yana qanaqadir meta olamlar haqida ham ma'lumot berib ketdi. Qaranglar, meta olamlar bor ekan. Bir dunyo meta olam bor. Bu yoqda. Lekin men sizlarga ko'rsatayotganim bunchalik bu bo'lsin. Buni sal kichraytirish iloji yo'qmi? Ana qilib kichraytiring. The client is only available on desktop right now. Ha. Bu yo'q ekan. Nimada? Virtual olamda Decentraland'dan foydalana olmaganmiz. Bu faqat hozircha nimada bor ekan? Desktoplarda bor ekan. Faqatgina browser orqali, ya'ni virtual realityda qila olmaganmiz. Faqat shuni o'zida qila olar ekanmiz. Yana bir marta urinib ko'raman, agar bo'lmasa VR chatga kiramiz va bu narsa qilishga harakat qilamiz. Lekin men sizlarga nimadan ko'rsatganim ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Kompyuterdan ko'rsatganim ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xuddi shunaqa olam, faqatgina hozir ko'zoynak bilan anchagina oson ko'rganingizdek. Mana bulardan birortasiga kirib ko'ramiz qani. Vasiylikchi. Okay, bastım. Arcade degan narsa chiqdi. Option play. Ha, qanaqadir o'yin qildik adash. Qanaqadir o'yinga kirib qoldik menimcha. Ha, bu 3D olamga o'tkizmadi menimcha. Nimaga o'tkizmadi? VR. Ha, mana endi VR ga o'tdi, qaranglar. Kontrollerlarni tekshirdiyapti. Okay, mana. Ya'ni unaqa zo'r sifatli emas ekan, lekin ya'ni o'zimizning do'konimiz bor hozir. Mana userlar bor bizga qancha to'lov qilgan play qilaylik qani o'yinni boshlaylikcha. Okay, buni boshqar deyapti. Nima espresso? Ha, biz nima tayyorlashimiz kerak ekan? Qahva tayyorlash. Ne bilan? Okay, uni qahva tayyorlashimiz kerak ekan biz bunga. May I have espresso? Okay. Espresso, okay. Okay, okay, okay. Qahva qayoqda? Qahva qayoqda? Ha, mana. Mana. Ha, ko'rinyapmi sizlarga? Tayyorlashimiz kerak ekan. Buning uchun o'rnimizdan turishimiz kerak ekan. Ha, ana qahva nimasi ana bu yoqda. Uzr. Bugun ishlamaymiz. Okay, bundan chiqaman, mayli. Chat qismiga o'taylik, kelinglar. Sizlarga menimcha chat qiziq bo'lsa kerak. Haqiqiy meta olamga o'xshagan biror narsa ko'rsatishga harakat qiling. Okay, menyu ochilsin. Katta ehtimol bilan mana bu chat. Bu anaqa o'yinlar, arcade o'yinlar. Shu qismda mana boshqa meta olam bor. Bu ham bir meta olam. Faqat ular sizlar o'ylagandek metaverse emas. Bu faqatgina chat uchun, insonlar bir-birini tanishi uchun unaqa
yer sotib oladigan narsa bo'lmasa kerak bunda hali deb o'ylayapman. Connection to VRChat timeout deyapti. VRChatdan connectioning timeout bo'ldi deyapti. Internetimiz yaxshi ishlamayapti. Internet yaxshi ishlamaganda ularga ham ping ko'p ko'rinadi. Katta ehtimol bilan o'shaning uchun ham menimcha bunga kira olmadik biz. Okey, mayli, bundan chiqaylik. Bunga ancha bo'lgandi men ham kirmaganimga. Shundan chatlashsa bo'lardi. Men sizlarga chatlashadigan boshqa bitta o'yin ko'rsataman. Mana bu qani mana men bu o'yinni ko'rsataman. Bu o'yinlar ba'zi birlari anaqa mod qilingan Oculus nimadir degan dastur orqali o'rnatgan o'yinlarim ba'zilari, yana ba'zi birlari bepul o'yinlar. Hozircha hozirgi kungacha men metaverse'ga ko'p vaqt ajrata olmaganim uchun deyarli birorta ham o'yin yoki meta olamdan qanaqadir NFT yoki bilmayman nima bo'lsin biror narsa hali sotib olganim yo'q. O'shaning uchun hozircha sotib olishdan yoki sotishdan unaqa ko'p tajribam yo'q. Okey, hozir sizlarga ko'rsataman meta olam qanaqa bo'lishi. Eng katta muammoyimiz internet bo'lyapti, qaranglar, connection connecting deyapti, internetdan muammoyimiz bo'lyapti. Eng katta muammo internet bo'lyapti bizda hozir. Bo'ldi. Hozirgi Wi-Fi'mizda bizani nimamiz bor? Nima o'rnatilgan? Cheklov o'rnatilgan. O'shaning uchun katta ehtimol bilan buni serverga bog'lana olmayapti. E'tibor qilayotganmisizlar, shu yerda failed to connect deb boshqatdan yana o'rnatyapti. O'shaning uchun qila olmayapmiz katta ehtimol bilan. Men Wi-Fi'dan uzilib, screencast'ni o'chirib, screen recorderga o'tkazaman. Undan keyin o'ylab ko'rishga harakat qilamiz, kelinglar. Wi-Fi'ni o'chiraylik hozir birinchi navbatda. Bu Wi-Fi'ni bundan uzaman. Wi-Fi'ni uzdim. Wi-Fi'ni uzgandan keyin katta ehtimol bilan nima ham yo'qolsa kerak avtomatik. Screen share ham yo'qolsa kerak. Buni ham stop bosaylik. Juda ushlab qolyapti nimagadir. Stop casting. Okey, to'xtatdik. Record video qilaman. Faqat birinchi navbatda kutib turasizlar. Men Wi-Fi'ni darrov qo'shib kelaman. Bastim. Buni keyin chiqarib olishga harakat qilaman, balki chiqara olmasligim ham mumkin, shuning uchun bir narsa deya olmayman hozircha. Okey. Ko'rib turganingizdek, agar menga sizlarga ham ko'rinayotgan bo'lsa oynam, o'yin boshlandi. Mana mana shu meta olam. Faqat bu yerda o'yin bor. Odatda ko'rib turganingizdek tanlashimiz mumkin. Pichoq bor ekan. Men shuni olishga harakat qilaman. Okey. Ko'rganingizdek qurolim bor hozir. Faqat nimagadir jimjit, hech kim yo'q menimcha. Hello. Hello. Meta olam bo'mbo'sh bo'lganingizdek, odatda men kirganimda odatda eng katta, eng ko'p kiradigan insonlar odatda nimadan edi? Inglizabon davlatlardan edi, Amerikadan va hokazo. O'shaning uchun menimcha ularda hozir nima bo'lsa kerak? Uyqu vaqti bo'lsa kerak. Ko'rganingizdek, ya'ni nimada shu odaman deb o'ylab qolasizlar, o'shanda kontrol qo'lingizdan chiqishi mumkin. Hello. Is there anyone? Wait. Nahot hech kim bo'lmasa. Okey, yo'q, hech kim yo'q ekan. Aynan video olayotgan vaqtimga to'g'ri kelib qoldi. Okey, bu anaqa video tugagandan keyin xayolimga kelib qoldi. Ozgina yana qo'shimcha qilmoqchi bo'ldim. Ko'rib turganingizdek, hozir uladim men buni ekranini. Mani ko'zim ichida bunaqa ko'ringani yo'q, lekin shunchaki sizlar nimasini ekranni ham ko'ringlar deb qilishga harakat qildim. Oddiy bu borada Oculus tizimi
nima tizim, Android tizimida ishlaydi va men ham SCSRCPy degan bitta dastur bor, o'sha dastur bilan nima qilishga harakat qildim. Nima deydi? Cast qilishga harakat qildim. Bu castdan Wi-Fi ga bog'lanamiz hozir va Wi-Fi orqali boyagidek example'imizda bir ko'rishga harakat qilamiz. Albatta videoni oxirida bo'lgani uchun men orada qo'shib ketaman. Sizlar yozilgan deb o'ylaysizlar endi. Okay, buni qo'shdim. Undan keyin shu qismdan boy chatga ulanmoqchi edik. Chatga ham katta ehtimol bilan shu hisobda ulanmagan ekan. Ya'ni hozirgi turgan ishxonadagi Wi-Fi ba'zi bir tarmoqlardan uzib qo'yilgan. Faqatgina ma'lum bir list asosida internetga bog'lanishga ruxsat beradi sizlarga. Va Oculus'ning chati ham katta ehtimol bilan qo'shilmagan. O'shaning uchun biz chat qila olmadik katta ehtimol bilan. Shuni bir ishlatib ko'rishga harakat qilaman hozir. Ko'rib turganingizdek, hozir loading bo'lyapti. Hech narsa bo'lgani yo'q, menga ham hech narsa ko'ringani yo'q. Shunchaki loading. Agar bog'lana olmasak yana, bundan chiqib nima qilishga harakat qilamiz? Boyagi Gun Raiders ga kirishga harakat qilamiz. Unda ham chat qilsak bo'ladi. Hech bo'lmasa example ko'rgan bo'lamiz. Bola qol. Yoki update qilmaganimiz uchunmi? Nima uchun unaqa bo'lyapti? Okay, bundan chiqaylik. Ko'p vaqtimiz olyapti. Menimcha katta update kelgan, o'sha update'ini qilmaganimiz uchun o'tkazmayapti bu. Buni hozir update qilib ko'ramiz. Shuni ham update qilaylik hozir. Update nima uchun beriladi? Odatda bitta applicationda juda katta o'zgartirish kiritishsa, unga bitta update berishadi. Misol uchun pullik qilib qo'yishgan bo'lishi mumkin va eski bepul featurelarni o'chirib qo'ygan bo'lishlari mumkin yoki umuman avatarlarni o'zgartirgan bo'lishlari mumkin. 3D texnologiyasini umuman boshqa joyga olib kelgan bo'lishlari mumkin. Shu hisobdan ham katta ehtimol bilan update so'rashadi bizdan. Ko'rib turganingizda 20 MB bo'ldi. Buni kutib turamiz. Ungacha istasanglar men sizlarga ozgina bu haqida tanishtirishga harakat qilaman yana ozgina qo'shimcha qilib. Bu olamda ko'rib turgan olamingizda ham o'zini App Store bor. Shunchaki Store deb kiritiladi, ko'rib turganingizda Store. Buni nomi yo'q, Oculus Store deb atasak bo'ladi biza. Uni ichiga kirib sizlar qanaqadir dastur o'rnatasizlar. Undan tashqari shu ko'rib turganingizda AMXR bo'lishi mumkin yoki shu Pavlov bo'lishi mumkin. Bular hammasini men nimadan o'rnatganman? Anaqadan boshqa bitta dastur bor Windows PC orqali bular pullik o'yinlar bo'lgan development o'rtamida bo'lgani uchun test qilishlari uchun bepul qilib qo'yishadi. Men o'sha bepullarni olib o'rnatib ishlatib ko'rishga harakat qildim. Juda yaxshi ishlaydi, ya'ni hech qanaqa muammosiz. Faqat Oculus'ni ba'zi bir kamchiliklari ham yo'q emas. Misol uchun bu update bo'lyapti, orqa fonda ishlamaydi. Siz boshqa bitta o'yinga kirmoqchi bo'lsangiz, misol uchun mana bu o'yinga kirmoqchiman, bu o'yinga kirmoqchiman, bu o'yindan oldin chiqib ketishi yoki update'ni to'xtatishi talab qiladi bizdan. Hozircha menda shunaqa balki update kelgan bo'lishi mumkin. Undan tashqari shuni ham ko'rsatmoqchi edim, agar ochsa update later deylik. Bu tanishtiruv videosi bor edi. Tanishtiruv videosi orqali metaverse nimaligini tushunib olasizlar. Bu yoqda okay, olib beraylik bunga. Ko'rib turgan joyingizda biznes meetinglar o'tkaziladi. Bu yoqda real biznesmenlar bor shu uylarning ichida. Sizlar shu uylardan birortasiga kirib, sizlar shu uylardan birortasiga kirib, anaqaga joy olib, ijaraga joy olib, o'zingizlarni biznes meetupingizni yoki education meetupingizni va hokazo qanaqadir meetupingiz bo'lsa, onlayn ortamda, jonli efirda va virtual realityda bemalol qilishingiz mumkin. Faqat bu ko'rib turgan hozir binoyilarni ichiga kirishingiz uchun oldin sizlar bu Meta villani anaqasini subscriptionini qilishingiz kerak. O'tkazish uchun birorta tugmani bos degan, men bosmadim. Ko'rib turganingizdek, shu olamga o'tishimiz uchun, shu metaverse joylardan narsa sotib olishimiz uchun buni ro'yxatdan o'tishimiz kerak. Men ro'yxatdan o'tishga harakat qilgandim, faqat pullik bo'lgani uchun subscription orqali biz pul to'lab buni ishlata olganimiz uchun men o'tmagandim ro'yxatdan, chunki hali metavillaga hech qanaqa ehtiyojim yo'q. Kundan kunga endi rivojlanyapti texnologiya. Endi ehtiyojimiz bo'lishi mumkin va men ham endi sotib olishim mumkin. Okay, shu update bo'lyapti, shuni kutib turaylik. Shu chatni yana bir marta ochib ko'rsammi? Yana bir marta ochib ko'raylik, mayli. Ungacha u ham orqa fonda update qilar ekan. Oculus'ni birinchi marta olganimda orqa fonda update qilmas edi.
oldin dasturdan chiqib ket, keyin kirdirdim. Okay, mana endi keldi, qaranglar. Boya ishlamagan edim. Kontrollerlarim ko'rinyaptiligi menimcha. Faqat shu ekranda ikkita qilib ko'rsatishi juda noto'g'ri bo'lyapti. Working internet connection start. Okay. Internetda ishlayotganidan amin bo'l, undan keyin boshqatdan restart ber dedi. Login ishlari amalga oshirilyapti. Oo, nima bo'ldi bu yoqqa? Ozgina kutib turamiz. Bahonada orqa fonda boyagi Gunraider ham update bo'lyapti. Unga kirib ko'ramiz keyin. Okay, chatimiz ochildi. Okay, go tugmasiga bosdim. Initializing world deyapti. Ko'rib turganingizda dunyoni, ya'ni meta olamni, meta worldni update qilyapti. Update tugagandan keyin biz katta ehtimol bilan shu joyda bo'lamiz. Shu ko'rib turganingizda joyda bo'lishimiz kerak katta ehtimol bilan. Controllerlar bor edi, yo'qoldi. Okay, keldik meta olamimizga. Ko'rib turganingizda qo'limiz bor, lekin qo'l emas ya'ni. Mana endi qo'l bo'ldi. Ko'rib turganingizda. Faqat men ehtiyot bo'lishim kerak, ekran sindirib qo'ymay. Okay, qani objektga boraylikchi. Bu arada menga ham eng yoqmagan joyi nima bo'ldi? Mana buni mamna qilib yuritishimiz kerak ekan, undan keyin o'tib qolar ekan. Buni kontrollerni to'g'rilay olamizmi, to'g'rilay olmaymizmi bilmayman. Mana ko'rib turganingizda keldi. Shunga bosaylik. Yurishni to'g'rilashimiz kerak biz hozir. Yurishni qanaqa qilib to'g'rilasak bo'lar ekan bu yoqdan? Namespace this nameplate display. Nimadir yozgan, lekin tushunmadim. Nameplate settings. Quick menu, visibility, size, settings. Shu yurishni yoqtirmadim men. O'shaning uchun to'g'rilamoqchiman hozir. Back, name places, gestures. Okay. Buni yoqtim. Qo'lni qibirlatish ekan, chunki bu nima edi? Config, AFK detection, one-handed movement. To'xta. Orqaga qayt. Oxirida nima chiqdi ekranga? No information available. Nimaga kirib qoldingiz, ha? Undan chiqib ketolmayapmiz. Scroll up, page down, scroll down. Buni qanaqa qilib o'chirsak bo'ladi endi? Buni qanaqa to'g'rilasak bo'lar ekan buni. Okay. Ko'rib turganingizda meta olamimiz shu, ya'ni avatar dynamics yoki cross platform avatars degan joylar bor ekan. Kirelikchi nima bor ekan? Hozir Amerikaga ketdik biz. Okay. Download qilyapti, 16 MB ekan adashmasam. Hozir bizani boshqa joyga o'tkazyapti. U joyda katta ehtimol bilan nimalar bor? Boshqa insonlar bor, insonlar bilan chatlashsak bo'ladi katta ehtimol bilan. Adashmasam shu. Kirib ko'ramiz qani. Initializing world bo'lyapti yana. Cross platform avatars. Nimagadir bu yakshanbami nimaga? Hamma jimjit. Sen bir yerda turib tur. Mana. Endi keldik adashmasam. Bular kimlar? Shunga kiraylikchi. O'ylayapti menga. Avatarimizni o'zgartiribmiz biz. Mana avatarimizni o'zgartiribmiz. Shu hozir biz faqat kontroller juda xunuk ekan. Misol uchun quyon bo'lmoqchiman. Quyon bo'ldim. Quyon bo'lmadi bu. Nega quyon bo'lmadi bu? Ye,
Ha, qiz bo'lib qoldimmi? Kir o'shanga kir. Okay. Qani? Yo'q, hali ham qiz bo'laman. Okay, ko'rganingizdek, shu faqat men ham, ya'ni ko'p vaqtimni bu yoqda o'tkazmaganim uchun bilmayman to'g'risi. Qiz bola bo'ldi, yuraylikchi. Boshqa avatarlar ham bor ekan ko'rganingizdek. Mana bu olamga o'taylik. 100 ta avatar bor ekan. Buni chat qismi qayoqda? Chatga qayoqdan kiraman men hozir bunga? Emoji expression option nameplate microphone back option back option. Ha, mikrofonimiz yoqilgan ekan shu paytgacha. Şunu kanal kılıp bakatsak böyle de. Release to drop. Uçuruşta ilacı yok mu lan? Oh. Matı var şişem ilacı yok. Aha göze görgen ile de metalımız şu. Hazırca etkenimde rivajlanışı kerek bugün kısımla. VR chat kirdik. Şüngen bir kredi gendi. Adışmasam bunda chat buluş gerek. Bunda insanla kırış gerek. Ben şüphe etkice yani kırıp birer mertte bir özüm koyan vaktim bulmadı. Şu için yana bir mertte bir tekşirip koreylik ahirik mertte. Eğer bu ise birer tesi ben gepleşip koreşke hareket kılamız. Connection böyle yaptı. Ha, bana geldi. Aynı gel. Hello. Ha, bizden mikrofonumuz açılırken kette ihtimal ben. Hazır bir tarzda mikrofonum yok. Hey, hey. What's your name? What's your name? What's your name? Ha, uçup gitti kaldı. Hello, nigga. Ha. Don't shoot me, don't shoot me. Don't shoot me. Hello. Hey. Hey. Don't shoot, don't shoot. Okay, ko'rganingizdek shu o'yin va aytganimda update bo'lmagani uchun kirmagan ekan va hokazo. Shu.